O'zbekistonda davom etayotgan paxta kampaniyasi majburiy mehnat bilan bog'liq muammoni yanada murakkablashtirish bilan birga maktab bolalarining ta'lim olish jarayoniga ham jiddiy ta'sir o'tkazmoqda. Ozodlikka mamlakatning turli viloyatlaridan murojaat qilayotgan o'qituvchilarning aytganlaridan shuni xulosa qilish mumkin. O'qituvchilar 10 kunlik yotoq bilan paxtaga olib chiqilayotgan oqibatida darslar o'tilmay maktab bolalari qarovsiz qolmoqda, deydi Buxoro viloyatidan murojaat qilgan o'qituvchi. O'qituvchilar paxtada 7-9 sinflarga 3 o'qituvchi qolgan. Dars beradigan odam yo'q. 10-12 soat darsi bor o'qituvchilar 10 kunga paxtaga yotog'i bilan chiqishi og'zaki aytildi. Ularga hujjatlarni ham yozib yurish buyurildi. Lekin 10 kun paxtada bo'lgandan keyin unga ulgurmaydi. Konspekt va jurnallar to'planib ketadi. Paxtadan qaytganda ulgurmadim desa, uni tepadagilar tan olmayapti, deydi buxorolik pedagog. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan ozodlikka gapirgan o'qituvchi maktab bolalari qarovsiz qolib ketganini xaspo'shlash maqsadida bitta o'qituvchi bir vaqtning o'zida bir necha sinfga dars o'tishiga to'g'ri kelayotganini aytadi. Hamma maktablarda o'qituvchilarni majburiy paxtaga olib chiqishyapti. Darslarning rasvosi chiqib ketgan. Bitta o'qituvchi bir nechta sinfni birlashtirib dars o'tyapti. Agar paxtaga chiqmayman desangiz, 200 ming so'm berishingiz kerak. 200 ming so'mni berib darsingizni o'taverasiz. Bundan tashqari, Marg'ilon paxta shtabida boshliqlar o'qituvchilarga birov so'rab qolsa, mahalliy aholimiz o'z xohishimiz bilan teriyapmiz denglar deb tayinlashyapti. Axir o'qituvchilarni paxtaga olib chiqish mumkin emas-ku, deydi Marg'ilonlik o'qituvchi. Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumanidan ozodlikka kelgan maktubda o'qituvchilar hatto hayit kuni ham paxtaga olib chiqilgani aytiladi. Sho'rchi tumanida maktab xodimlari davlat rahbari tomonidan dam olish kuni deya belgilangan Qurbon hayiti kuni prokuror boshchiligida paxta dalasiga olib chiqildi, deb yozdi Sho'rchilik o'qituvchi. O'qituvchilarning nafaqat paxtaga majburan olib chiqilayotgani, balki o'rnilariga odam yollash uchun ulardan 100 minglab so'm pul undirilayotgani holatlari joriy yilda ayniqsa ko'p kuzatilmoqda. Samarqandlik o'qituvchilar ham Qurbon hayiti kuni dalaga olib chiqildi. Viloyat tumanlarining biridan ozodlikka bog'langan muallim o'zi ishlaydigan maktabda 40 nafar o'qituvchidan 15 nafari paxta terayotganini aytadi. O'qituvchilar paxtada, lekin darslar nomiga bo'lsa ham o'tilmoqda. Bitta o'qituvchi bir nechta sinfga kirib, 20 minutdan dars o'tadi. Bir vaqtning o'zida bir sinfxonadan boshqasiga yugurib yuradi o'qituvchi. Bunaqada dars o'tib bo'ladimi? Darslarning atalasi chiqib ketgan. Chiqmayman desangiz bo'lmasa, 10 kunlik paxtaga chiqmaslik uchun 400-500 ming so'mdan pul talab qiladi direktor, dedi pedagog. Bu suhbatdoshimiz ishlaydigan maktab direktorini Qurbon hayiti kuni paxta dalasidan topdik. Ozodlik bilan qisqa suhbatda maktab direktori bu iddaoni ilgari surgan hamkasbini fahm farosatsizlikda aybladi. Mumkin qaysidir bir hali fahm farosat yetmagan shu yerda aytgandir. Yo, hech qanday pul kimdan so'ragan emas, men o'zim kelganman bugun paxtaga. Men sizni boqmay aytyapman. Bu mana davlatimning ishi, bu mana xalqimning ishi bu, deya go'shakni qo'yib qo'ydi maktab direktori. Yaqin yillargacha O'zbekiston paxta yetishtirishda bolalar mehnatidan foydalangani xalqaro hamjamiyat tomonidan qoralab kelingan. Xalqaro tashkilotlar har yili 2 milliongacha maktab bolalari kamida 2 oy davomida dalalarda paxta terishiga qarshi boshlagan kampaniyasi jahondagi 152 yaqin yetakchi chakana savdo shirkatlarining o'zbek paxtasiga boykot e'lon qilishiga sabab bo'ldi. Bolalar mehnatiga qarshi xalqaro kampaniya natijasida O'zbekiston hukumati so'nggi 2 yil ichida maktab bolalari paxta dalalariga olib chiqilmasligi bo'yicha choralarini ko'ra boshladi. Lekin so'nggi 2 yil ichida bolalar o'rniga paxta dalalariga davlat tashkilotlari xodimlari, xususan 100 minglab maktab o'qituvchilarining majburan dalaga olib chiqilishi avj olganini kuzatish mumkin.